erkek emas ekan bu, qarasa. Ana bu telefon, ana erkek telefon. Bu erkek emas ekan. Bu durmadi. Okey. Lekin baribir men S25 dan Tecno Slim o'tadan bo'ldi. Tecno Slim o'tishimning asosiy sababi yipqaligi, oq rangi, qo'shara dizayni. Kutib olishini qaranglar. Dimdanish narsa. Buning danish narsalar bu telefonda dim ko'p. Bu telefonda 5 yil tekiz ishlab berishine garantiyasi bor. Selkem 6 mm, ya'ni yarım santidan sel qalınroq bo'lgan telefon bu, enine. Bundan yipqasi faqat iPhone 17 Air. Mes hava yipqa. Bundan emas, yipqa. Yarım millimetr qalınlıqına novo egallaymiz bizlar. iPhone 17 Air bilan taqqoslaydigan bo'lsak. Yuqorida dinamik, pastda dinamik. Kamera, bir kamera. Undan keyin sim karta joyi bor. 2 sim karta qo'ysa bo'ladi. Ekran H. H ekran deymiz. Bizda Samsungdan o'rganganmiz bu narsani. 144 Hz li ekran. 60 emas, 120 emas, 144 Hz ekran. Komplektida 45 wattli zaryadchik chiqadi. Zaryadchik ina. Sotib olib yurmaymiz. Hech necha so'ma. Kabel tabiiy yonida chiqadi. Eng qiziqi chexol bor. Chexol, qattiq chexol. Hozir chexolga qo'yib ko'rsataman. Mana. Qalınlığı o'zgarmaydi deyarli. 2 telefon sizlarga qaratib qo'ydim. Chexola chiqdi komplektda. O'zining komplektida shishasi bor. Himoyalash uchun. Animatsiyalarni ko'rdingizlarmi? Kimga o'xshaydi? Dizayni. Baho beringlar. Air qila olmagan, iPhone qila olmagan narsa, shura LED lenta qistirib bilganlar. Görünüşü dahşet ha. Resmen gülüp turgan robota o'xshaydi. Mana. AMOLED display 144 Hz. 5100 dan ziyod mAh batareya, shuni yipqa korpusda joylangan. Dolby Atmos ovoz. Yana ustida ko'rishingiz mumkin. Yuqoridan pastda ovozi borligini yana bir bor isbotlab qo'ydilar. Hop, narxina keladigan bo'lsak, narxi $250 atrofida. Ishlashina keladigan bo'lsak, ishlashi tekiz. Ekrani yarki. Zvuki Air'nikidan yaxshi. Hop, eng menga kerak narsalardan biri bu avtonomniy zapis zvonoki bog'liqi. Birinchi bo'lib turibdi, ko'rsatsang bo'ladi. Telefon urganda qo'ng'iroqlarni ogohlantirmasdan zapis qilib oladi. Pogашение шумов во время звонка. Birinchisida yana. Mana. Yozib turibdi yana. AI'ni dedi instruksiyasidan o'tinglar dedi. Hatto 30 soniya dedi gaplanglar. Sizning ovozingizni to'liq tushunib olishi uchun dedi. Keyin sizning ovozingiz bilan boshqa ovozlarni dedi ajratib telefonda gaplashib turgan odamingizga faqat sizning ovozingizni beradi dedi. Ekran kattaligi men uchun azmas S25 dan keyin kattalik atadi, yana ko'rsangizlar bo'ladi. Yaxshilik ham aloqa bilmayman. Mana erkak ham yiqildi. $250 atrofida byudjetda eng topoy model deb hisoblayman. Eng sotib olishga arzugulik telefonda bilaman. Yipqalikni erish uchun voz kechgan narsalari bor. Ya'ni shaxsan men ko'rgan narsa bu kameradagi stabilizatsiya. Stabilizator yo'q. Agarda siz video ko'p tushiradigan bo'lsangiz, unda bu telefon siz uchun emas, yipqa telefon o'zi umuman siz uchun emas. 17 Pro Max aling.